Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan tovuq go'shtidan akarachka tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib go'shtimizni yaxshilab yuvib tozalab olganimizdan keyin videoda ko'rsatilgandek teshib chiqamiz. Endi tovuqimiz uchun mazali marinad tayyorlaymiz. Idishimizga ketchup, quritilgan chesnok, qizil maydalangan shirin qalampir, qora murch, o'simlik yog'i, asal, soya sousi va tuz qo'shib yaxshilab aralashtiramiz. Keyin ozgina suv qo'shib, yana yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi tayyor bo'lgan marinadimizni go'shtimizni ustiga qo'yib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin go'shtimizni ustini yopib, xolodilnikka 2-3 soatga qoldiramiz. Endi pishiradigan formamizni yog'lab, go'shtlarimizni formamizning ichiga joylashtiramiz. Go'shtlarimizning ustini pergament qog'oz bilan yopib, qizib turgan duxovkada 180 gradusda 1 soatcha pishirib olamiz. Mana akarachkamiz ham tayyor. Endi dasturxonga tortsak ham bo'ladi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni va do'stlaringiz bilan bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!
Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan tovuq go'shtidan kotleta va garnir tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib, tovuq go'shtimizni to'rtburchak shaklda mayda qilib to'g'rab olamiz. Tuxum, keyin smetana yoki mayonez solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi kraxmal va un solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin tabga ko'ra tuz, ziravorlar, ko'katlar solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Qizib turgan skоворodkaga ozgina yog' qo'yib, go'shtlarimizni kotleta shaklida qovurishni boshlaymiz. Kotletalarimizni o'rtacha olovda 5-7 daqiqadan ikkita tarafini ham qovurib olamiz. Kotletalarımizga garnir tayyorlab olamiz. Sizlar o'zingizlar xohlagan garnir tayyorlashingiz mumkin. Men bu yerda guruchli garnir tayyorladim. Saryog'imizni eritib olib, ustiga guruch solib, yaxshilab qovurib olamiz. Qovurayotganda tinmasdan aralashtirib qovurish kerak. Garnirimizga sabzavotli qo'shsa ham bo'ladi. Men tayyor muzlatilgan sabzavotlarni qo'shdim. Endi tabga ko'ra tuz solamiz. Qaynagan suv solib, ustini yopib, 10 daqiqacha dimlab qo'yamiz. Mana garnirimiz ham tayyor bo'ldi. Endi dasturxonga tortsak bo'ladi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!